Konstitutsiyaviy huquq asoslari fani 9-sinf. Mavzu: O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hududiy va davlat tuzilishi. Har qanday davlatning asosiy suverenlik belgisi uning aholisi yashab turgan hududining mavjud ekanligidir. Davlatning tuzilish shakli uning ma'muriy hududiy tashkil etilishidir. Davlatning tuzilish shakli 3ga bo'linadi. Bular: unitar, federativ hamda konfederativ. Jahondagi aksariyat mamlakatlar davlat tuzilishining unitar shakliga egadir. Unitar davlatda butun bir mamlakat miqyosida umumiy tizimga ega bo'lgan qonunchilik, ijro va sud idoralari mavjud bo'ladi. Davlat tuzilishining boshqa bir shakli federatsiyadir. Federativ davlat bir necha davlatlarning birlashuvidan hosil bo'lgan murakkab ittifoqdosh davlat. Uning subyektlari shtat, o'lka, respublika, amirlik deb ataladi. Federatsiya subyektlari o'z ma'muriy hududiy bo'linmalariga ega. Federatsiyada asosiy hokimiyat vakolatlari federatsiyaning markaziy organlariga beriladi. Davlat tuzilishining yana bir shakli konfederatsiya hisoblanadi. Bunda davlatlar suvereniteti va mustaqilligini saqlab qolgan holda biror bir maqsadga erishish uchun birlashadilar. Unitar davlat belgilari: birinchidan, yagona konstitutsiya; ikkinchidan, yagona qonunlar; uchinchidan, yagona fuqarolik; to'rtinchidan, yagona pul; beshinchidan, yagona soliq va kredit siyosatining mavjudligi; oltinchidan, yagona armiyaning mavjud ekanligiga asoslanadi. Federativ davlat belgilari quyidagilar: birinchidan, umumiy hududning mavjudligi; ikkinchidan, oliy qonun chiqaruvchi organning mavjudligi; uchinchidan, federatsiya konstitutsiyasining mavjudligi; to'rtinchidan, subyektlari o'z konstitutsiyasiga ega ekanligi; beshinchidan, ikki palatali parlamentning mavjud ekanligiga asoslanadi. Federatsiya subyektlari shtat, o'lka, respublika, amirlik deb nomlanadi. Konfederativ davlat belgilari quyidagilar: birinchidan, muayyan maqsadga erishish uchun bir necha davlatlar birlashadi; ikkinchidan, mustahkam bo'lmagan tuzilma hisoblanadi; uchinchidan, yagona hudud mavjud bo'lmaydi; to'rtinchidan, umumiy fuqarolik mavjud bo'lmaydi; beshinchidan, a'zolar erkin chiqish huquqiga ega; oltinchidan, a'zolar qonunlarni nullifikatsiya qilish, ya'ni qo'llamaslik huquqiga ega; yettinchidan, a'zolarning ixtiyoriy badallari mavjud ekanligiga asoslanadi. Konstitutsiyamizning 4-bo'limi ma'muriy hududiy va davlat tuzilishi deb nomlangan. Xususan 68-moddasiga muvofiq viloyatlar, tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar, ovullar, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasidan iborat. O'zbekiston Respublikasi tarkibida Qoraqalpog'iston Respublikasi 12 viloyat, 168 tuman, 119 shahar, 1065 shaharcha bor. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hududiy qismlarini ularning huquqiy maqomiga ko'ra 3 guruhga ajratib, guruhlashtirish mumkin. 1-guruh: yuqori darajadagi qismlar, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri. 2-guruh: o'rta toifadagi qismlar, qishloq va shahar tumanlari, viloyatga bo'ysunuvchi shaharlar. 3-guruh: quyi toifadagi qismlar, tumanga bo'ysunuvchi shaharlar, shaharchalar va ovullarning fuqarolar yig'inidan iborat. Qoraqalpog'iston Respublikasi O'zbekiston Respublikasi tarkibiga kiruvchi suveren respublika hisoblanadi. U ham o'zining ijtimoiy, iqtisodiy salohiyati milliy tarkibiga ko'ra yuqori toifadagi huquqiy maqomga ega. Ushbu huquqiy maqom Qoraqalpog'iston Respublikasi konstitutsiyasi bilan belgilanadi. Maydoni 164.9 000 kvadrat kilometr. Aholisi 1.8 million kishi. U 15 qishloq tumani, 12 shahar, 16 shaharcha va 120 ovullarni birlashtiruvchi fuqarolarning o'zini o'zi boshqaruvchi ma'muriy hududiy qismlarga bo'lingan.
poytaxti Qoraqalpog'iston Respublikasiga bo'ysunuvchi Nukus shahridir. Qoraqalpog'iston Respublikasining hududi va chegaralarini uning roziligisiz o'zgartirish mumkin emas. Qoraqalpog'iston Respublikasi o'z ma'muriy hududiy tuzilish masalalarini mustaqil hal qiladi. Konstitutsiyamizning 78-moddasi qonunchilik va senatning birgalikdagi vakolatlariga bag'ishlangan bo'lib, uning 10-bandida O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hududiy tuzilishi masalalarini qonun bilan tartibga solish, chegaralarni o'zgartirish, 11-bandida esa tumanlar, shaharlar, viloyatlarni tashkil etish, tugatish, ularning nomini hamda chegaralarni o'zgartirish qonunchilik va senatning birgalikdagi vakolatlariga kirishi bayon etilgan. Konstitutsiyamizning 75-moddasida O'zbekiston Respublikasi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasining o'zaro munosabatlari, O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi o'rtasida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi doirasida tuzilgan shartnomalar hamda bitimlar bilan tartibga solinadi. O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi o'rtasidagi nizolar murosaga keltiruvchi vositalar yordamida hal etilishi bayon etilgan. Tuzilish shakliga ko'ra unitar bo'lgan davlatlar quyidagilar: Buyuk Britaniya, Fransiya, Italiya, Norvegiya, Ispaniya, Portugaliya, Gretsiya, Yaponiya, Finlandiya, Misr hamda O'zbekiston. Tuzilish shakliga ko'ra federativ bo'lgan davlatlar quyidagilar: Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada, Braziliya, Meksika, Avstriya, Belgiya, Shvetsariya, Pokiston, Argentina, Rossiya hamda Avstraliyadir. Bugun sizlar bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hududiy va davlat tuzilishi haqidagi bilimlarga ega bo'ldik. O'zbekistonning tuzilish shakli federativ xususiyatlarga ega bo'lgan unitar davlat ekanligini bilib oldik. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.